Zargarlik buyumlarini olib kirish va olib chiqish tartibi qanday? Kun.uz sayti Davlat bojxona qo'mitasi bilan hamkorlikda bojxona qoidalari rukni ostida turkum ko'rsatuvlarni o'quvchilar e'tiboriga havola qilib kelmoqda. Bu safargi ko'rsatuvda qimmatbaho metallar va toshlardan yasalgan zargarlik buyumlarini O'zbekistonga olib kirish va olib chiqish tartibiga oydinlik kiritiladi. Xorijga chiqayotgan va kirayotgan aksar fuqarolarni zargarlik buyumlariga doir bir necha savol qiynaydi. Qimmatbaho metal va toshlardan yasalgan qancha miqdordagi zargarlik buyumlarini olib kirish va olib chiqish mumkin? Bunda belgilangan me'yor qancha va hokazo. Davlat bojxona qo'mitasi bojxona nazoratini tashkil etish boshqarmasi katta inspektori Mehroj Vahobov shu kabi savollarga oydinlik kiritadi. O'zbekistonga qancha vazndagi zargarlik buyumini o'z ehtiyoji uchun bojsiz olib kirish mumkin? Qimmatbaho metallar va toshlardan yasalgan zargarlik buyumlarini respublika hududiga chegara bojxona postlari orqali olib kirish hamda olib chiqish bevosita O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan qabul qilingan qarorlar asosida tartibga solinadi. Xususan, jismoniy shaxslar tomonidan zargarlik buyumlarini respublika hududiga o'z ehtiyojlari uchun 65 grammgacha bo'lgan zargarlik buyumlarini olib kirishlari mumkin. 65 gramdan oshgan zargarlik buyumlari uchun belgilangan tartibda boj to'lanadi. 65 gramdan yuqori bo'lgan zargarlik buyumlariga qonunchilikda belgilangan tartibda bojxona to'lovlari to'lanishi lozim bo'ladi. Misol uchun, bir fuqaro tomonidan respublika hududiga og'irligi 100 gram bo'lgan zargarlik buyumlari olib kirilayotgan bo'lsa, mazkur fuqaroga ushbu zargarlik buyumlarining 65 grami uchun imtiyoz qo'llanadi, ya'ni hech qanday bojxona to'lovlari undirilmaydi. Qolgan 35 grammiga esa qonun hujjatlarida ko'rsatilgan tartibda bojxona to'lovlari hisoblab undirib olinadi. O'zbekistondan qancha miqdordagi zargarlik buyumlarini olib chiqish mumkin? Qiymati 5000 AQSh dollaridan yuqori bo'lgan zargarlik buyumlarini jismoniy shaxslar tomonidan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi rezidentlari va norezidentlari tomonidan yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatgan holda olib chiqishlari mumkin. Qiymati 5000 AQSh dollarigacha bo'lgan zargarlik buyumlarini esa hech qanday yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatmagan holda olib chiqishlari mumkin. Zargarlik buyumlarini pochtadan yuborish yoki pochta orqali qabul qilib olish mumkinmi? Ta'kidlash joizki, qimmatbaho metal va toshlardan yasalgan zargarlik buyumlarini pochta jo'natmalari hamda kuryerlik jo'natmalari orqali O'zbekiston Respublikasiga olib kirish hamda olib chiqish taqiqlanadi. Davlat bojxona qo'mitasi bojxona nazoratini tashkil etish boshqarmasi katta inspektori Mehroj Vahobov fuqarolarga quyidagilarni tavsiya qildi. Bu borada fuqarolarimizga shuni tavsiya qilamizki, tashrif buyuradigan mamlakatlarida, ya'ni davlatlarida bu kabi bu turdagi tovarlarni olib kirish normalarini, ya'ni bojsiz olib kirish normalarini bilishlari tavsiya qilinadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasidan olib chiqib ketilayotgan zargarlik buyumlarining miqdori ular boradigan mamlakatlarida bojxona to'lovlariga tortilishi yoki tortilmasligi to'g'risida bilib olishlari maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kun.uz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.